Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo Xitoyning Uyg'urlar yurgizayotgan bostirish siyosatlarining xalqaro o'lchamdagi xiloflik qilganligini aytdi. Pompeo Uyg'ur rayonida Uyg'urlarga qarata kollektiv tutqun qilish va g'oyib qilib etish voqealariga doir ishonchli xabarlar kelayotgan bir paytda Xitoyni yana bir qatim xalqaro o'lchamdagi va o'z qonunlariga xilof bo'lgan bu xil qilmishlarni to'xtatishga chaqiraman dedi. Kishilik huquq kuzatish tashkilotining dokladida bo'libmi yaqinqi 2 yildan buyon Sharq Turkistonda nurg'un kishilarning atalmish oldini olish tadbirlari nomida nohaq tutqun qilinganligi va siyosiy jihatdan xatarlik deb qaralgan kishilarning hech qanday bir adliya tartibidan o'tkazilmasdan yig'ib olish lagerlariga qamalganligi bildirilgan edi. G'arb istixborot organlari Xitoy istixborotining odam kuchi va kasb to'g'ri bo'lgan LinkedIn orqali minglagan kishi bilan aloqalashganligini ilgari surdi. Xitoy istixborotining ommaviy taratquv to'g'ri bo'lgan LinkedInni ishbiyonlik faoliyatlari doirasida sobiq davlat xodimlari bilan shaxsiy shirkatlar va akademiklar bilan aloqalashish uchun ishlatganligi ilgari surildi. New York vaqt gazetining xabarida Amerika va Angliya qatorliq nurg'un g'arb davlatlarining istixborot tashkilotlarining tekshirishlariga yer berildi. Xabarda Xitoy istixborot organlarining taxminan 645 million kishi qo'llanadigan LinkedIn orqali josuslik va ming uyish faoliyatlari ilib borganligi ilgari surildi. Amerika hukumati Rossiya askarlarining Gruziyadan tek taraflik holda mustaqillikni e'lon qilgan Janubiy Osetiyaning ishg'ol liniyasiga yaqin joyda sun'iy to'siq qurishiga qarshi turdi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Morgan Ortagos Janubiy Osetiyadagi vaziyat haqida to'xtalib, Amerika Gruziyaning Rossiya ishg'ol ostidagi Janubiy Osetiya rayonida harbiy to'siq qurilganligiga doir xabarlarni yaqindan kuzatmoqda. Har qaysi taraflarni jiddiychilikni pasaytirishga va to'qinishdan yiroq turishga chaqiramiz dedi. Xitoy doiralarining Wall ko'chisi jurnalining Beijingda turishliq ishxonasining bir muxbirining axborot vizasini yanglab bermaganligi va ishlash ruxsatini amaldan qoldirganligi bildirildi. Mazkur gazetning xabar qilishicha, Wang Chunxan ismli muxbirning ishlash ruxsati Xi Jinpingning jiyaniga aloqador bir xabar yozilib bir oydan keyin rad qilingan. Xitoy doiralari mazkur gazetga 2014-yildan buyon Beijing ishxonasida xizmat qilayotgan Singapurlik muxbir Wang Chunxanning vizasining vaqt tushganligini va yanglab berilmaydiganligini uqtirish qilgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi Fox orqali qavatgan bir uchurda Xitoy hukumatining chet el xabar organlari va muxbirlarga aloqador ishlarni davlat qonunlariga asosan qiladiganligi aytilgan. Suriyada bombardimondan qochgan minglagan suriyalik Turkiya chegarasiga oqdi. Rossiya urush aeroplanlari va Asad qismlarining bombardimondan keyin minglagan suriyaliklar uy makonlarini tashlab, Babil havo chegara eg'iziga qochib keldi. Chegara eg'iziga to'plangan va orasida jihodiy jamoatlar mubolig'i bildirilgan nurg'un kishi chegarada Turkiyaga qarshi namoyish qildi. Chegara darvozasiga tepgan suriyaliklarni to'xtatish uchun askarlar havoga o'q chiqardi. Jilvaguz chegara eg'iz bo'lsa bexatarlik sababidan ikkinchi bir buyruqgacha kirish va chiqishlarni chekladi. Amerika davlatli qor bo'ron markazi bir qancha kun ichida Florida shtatiga hujum qilish mumkin bo'lgan Dorian nomli qor bo'ron saviyasining 3-kategoriyaga chiqarilganligini, suratining soatiga 185 km keladiganligi va texmi yuqori bo'lishi mumkinligini e'lon qildi. Federatsiya doiralari va shtatlik hukumat qor bo'ron qarshi barliq tayyorliklarni qilganligini, fuqarolarni bexatar joylardan ayrilmaslik chaqirdiganligini bildirdi. Amerika prezidenti Donald Trump hafta oxirida Polsha qiladigan ziyoratini amaldan qoldirib, qor bo'ronga doir vaziyatni kuzatish uchun poytaxt Washingtonda turishni qaror qilgan edi.